O'zbekiston o'z oldiga 2030-yilgacha ortiqcha byurokratiyadan xoli mamlakatga aylanish maqsadini qo'ygan ekan. Bu yo'lda eng avvalo raqamlashtirishni maksimallashtiradi. Maksimal darajada raqamlashtirilgan joyda qog'ozbozlikka chek qo'yiladi. Inson aralashuvi minimumga tushadi. Hammasini onlayn bajarish imkoniyati paydo bo'ladi. Ya'ni davlatimiz rahbari aytganidek, fuqaro davlat idorasiga emas, davlatning o'zi har bir fuqaroning oldiga boradi va muammosini hal etadi. Bosqichma-bosqich shunga qarab ketyapmiz, ko'z tegmasin. Tugayotgan haftada 2 yillik xalqaro anjuman byurokratiyani bartaraf etish masalalariga bag'ishlangan hamda sun'iy intellekt bo'yicha xalqaro forumlarning uzviylikda o'tkazilishi ham bejiz emas. Davlatimiz rahbari sun'iy intellekt bo'yicha xalqaro forumda ham o'z yo'nalishi jihatidan eng yirik texnologik tashabbuslarni ilgari surdi. Bugun biz Birlashgan Arab Amirliklari bilan hamkorlikda 1 million dasturchi loyihasining uzviy davomi sifatida 5 million sun'iy intellekt yetakchilari loyihasiga start beramiz. Bu oddiy dastur emas, balki yoshlarimiz uchun yangi imkoniyatlar olamidir. Ishonamanki, 5 million sun'iy intellekt yetakchilari dasturi kelgusida iqtisodiyot drayveriga aylanib, mamlakatimizning jadal taraqqiyoti uchun shiddat bag'ishlaydi, dedi O'zbekiston yetakchisi. Loyiha doirasida 2030-yilgacha 4 million 750 ming maktab o'quvchilari va talabalar, 150 ming nafar o'qituvchilar, 100 ming nafar davlat xizmatchilari o'qitiladi. Agar 2033-yilga borib sun'iy intellekt dunyo bo'ylab taxminan 230 million yangi ish o'rni yaratishi, uni global bozordagi hajmi hozirgi 400 milliard dollardan qariyb 5 trillion dollarga yetishi kutilayotgani yoki sun'iy intellektdan samarali foydalanish yalpi ichki mahsulot o'sishini Markaziy Osiyoda yiliga 2-4% ga oshirishi mumkinligini hisobga olsak, bu yo'nalishda ham davlatimiz rahbari uzoqni ko'zlab qaror qabul qilayotganini anglash mumkin. O'sha mashhur Google kompaniyasining tadqiqotiga ko'ra, O'zbekistondagi ish o'rinlarining 48% sun'iy intellekt orqali kengayadi. Boshqacha aytganda, start berilgan 5 million sun'iy intellekt yetakchilari dasturi raqamli iqtisodiyot va umumiy rivojlanishiga juda katta ta'sir ko'rsatadi. Umuman O'zbekiston yetakchisi e'lon qilgan kreativ va eng katta texnologik tashabbuslar Meta, Google, OpenAI kabi sun'iy intellekt yo'nalishidagi dunyo gigantlarini ham hayratlantirdi hatto. Xitoy kompaniyasi 3,5 milliard dollarlik sun'iy intellekt markazlarini qurishga kirishishga turtki berdi. Hamkasbim anjumanda jam bo'lgan sun'iy intellekt bo'yicha global ekspertlar bilan muloqot qildi. O'zbekiston prezidenti 5 million nafar yurtdoshimizni sun'iy intellekt yetakchisiga aylantirish maqsadida. Bu balandparvoz raqamlar emas, amalga oshirish imkoni bo'lgan ulkan maqsad. Dastlab Birlashgan Arab Amirliklari bilan hamkorlikda 2019-yilda boshlangan tashabbus 1 million dasturchi loyihasida 2 milliondan ortiq yoshlarimiz bilim va ko'nikmalarini oshirdi. Xalqaro IT sertifikat olish imkonini beradigan Coursera platformasi orqali yana 100 minglab yosh axborot texnologiyalari bo'yicha bilimlariga ega bo'ldi va O'zbekiston bu platforma orqali ta'lim olish bo'yicha dunyoda birinchi o'ringa ko'tarildi. Endi esa 5 million nafar yurtdoshimizni sun'iy intellekt yetakchisiga aylantirish maqsadida prezident tomonidan start berilgan 5 million sun'iy intellekt yetakchilari loyihasi marraning naqadar katta va mamlakat yoshlari uchun xayrli tashabbus ekanini ko'rsatadi. Bugun biz Birlashgan Arab Amirliklari bilan hamkorlikda 1 million dasturchi loyihasining uzviy davomi sifatida 5 million sun'iy intellekt yetakchilari loyihasiga start beramiz. Bu oddiy dastur emas, balki yoshlarimiz uchun yangi imkoniyatlar omilidir. Loyiha doirasida 2030-yilga qadar 4 million 750 ming maktab o'quvchilari va talabalar, 150 ming nafar o'qituvchilar hamda 100 ming nafar davlat xizmatchilarini o'qitish ko'zda tutilgan. Bunda sun'iy intellekt maktab, kasb ta'limi va oliy ta'lim tizimlariga ham integratsiya qilinadi.
fursatdan foydalanib forumda ishtirok etayotgan Birlashgan Arab Amirliklari hukumat ishlari bo'yicha vaziri Muhammad al-Gargaviy janob oliylariga alohida tashakkur aytaman. Ishonamanki, 5 million sun'iy intellekt yetakchilari dasturi kelgusida iqtisodiyot drayveriga aylanib, mamlakatimiz jadal taraqqiyot uchun shiddat bag'ishlashiga zamin bo'ladi. Bugun O'zbekistonda sohada erishilayotgan natijalar quvonarli. Sun'iy intellekt transformatsiyasini amalga oshirish uchun ilk qadam sifatida dunyodagi yetakchi davlatlarning eng ilg'or tajribalari asosida milliy strategiya qabul qilinib hayotga faol tatbiq etila boshladi. Buning natijasida mamlakat yalpichki mahsulotida raqamli iqtisodiyot ulushi 2 karra oshdi. Sun'iy intellekt va raqamli texnologiyalar yo'nalishida qariyb 2 milliard dollardan ortiq to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jalb etildi. Toshkent mezbonlik qilgan va dunyoning sun'iy intellekt bo'yicha yetakchi mutaxassislarni jamlagan xalqaro forum ham tarmoqda yangi hamkorlik davrining boshlanishidir. Dunyoga mashhur Meta kompaniyasi vitse-prezidenti hamyurtimiz Ruslan Salohiddinov O'zbekiston prezidentining forumdagi tashabbuslari va mamlakatdagi sun'iy intellekt rivoji hamda unga yo'naltirilayotgan investitsiyalarni e'tirof etdi. Ruslan Salohiddinov, Meta kompaniyasining sun'iy intellekt tadqiqotlari bo'yicha vitse-prezidenti, Carnegie Mellon universiteti professori. Bu forumda ishtirok etish juda hayajonli. Bu yerda muhim mehmonlar, xalqaro ishtirokchilar juda ko'p. Biz O'zbekiston prezidentining nutqini eshitdik va u yerda menga eng ta'sir qilgan jihatlardan biri prezident janobi oliylarining ta'lim va sun'iy intellektga investitsiya kiritishga katta e'tibor qaratgani bo'ldi. O'zbekiston matematika, fizika, kimyo kabi aniq fanlarda kuchli maktabga ega. Mamlakatda yangi ta'lim dasturlari joriy etilayotgani, davlat tomonidan sun'iy intellekt, raqamli texnologiyalar va axborot texnologiyalariga yo'naltirilgan katta investitsiyalar juda ahamiyatli. Yangi data markazlarining qurilayotgani ham mamlakatning kelajagi, ayniqsa sun'iy intellekt sohasida yetakchi bo'lishi uchun juda muhim qadam deb bilaman. Prezidentning shaxsan o'zi bu sohani qo'llab-quvvatlayotgani esa tashabbusning yanada muhimligini ko'rsatadi. And so the fact that this administration, the president is making these investments is very exciting to see. Sharhimiz avvalida dunyoga mashhur Coursera platformasida ta'lim olish bo'yicha O'zbekistonning yetakchi o'rin egallaganini ta'kidlagan edik. Mamlakatimiz yoshlarining erishgan natijalari, yurtimizdagi raqamlashtirish borasidagi yutuqlar ushbu kompaniya bilan hamkorlikni yanada yaqinlashtiryapti. Forumda ishtirok etgan Courseraning ta'lim va hukumatlar bilan hamkorlik bo'yicha direktori Larissa Whitcroftning so'zlari buni tasdiqlaydi. Larissa Whitcroft, Coursera platformasining ta'lim va hukumatlar bilan hamkorlik bo'yicha direktori. Bu ajoyib forum bo'ldi. Umid qilamanki, O'zbekiston bu anjumanni davom ettiradi. Juda samarali, ko'plab yangi g'oyalar ilgari surildi. So'nggi bir necha yil ichida O'zbekistonda kuzatganim shuki, mamlakat raqamli ko'nikmalar uchun mustahkam poydevorga ega. Endi esa yanada oldinga intilyapsizlar. O'zbekiston IT markazlaridan biriga aylanish maqsadi allaqachon yuz beryapti. Men bunga ishonaman. So'nggi 5 yil ichida O'zbekistonda o'z faoliyatini yo'lga qo'ygan xalqaro kompaniyalar soni hayratlanarli darajada ko'p va o'sish sur'ati ham yuqori bo'ldi. Shuning o'ziyoq sizning muvaffaqiyatga erishganingizni ko'rsatadi va siz faqat o'sishda davom etasiz. O'zbekistonning sun'iy intellektni milliy darajada joriy etayotgani, uni strategiya darajasiga ko'targani juda quvonarli. Sun'iy intellektni muvaffaqiyatli joriy etgan davlatlarga qarang. Singapur, Janubiy Koreya yoki Birlashgan Arab Amirliklari. Ular juda muvaffaqiyatli va rivojlangan davlatlar qatorida. Shu bois O'zbekistonning bu yo'nalishdagi investitsiyalarni davom ettirish juda muhim. Aniq maqsad, qat'iyat, salohiyatli yosh avlod. Forumda ishtirok etgan nufuzli xorijiy kompaniyalardan biri Being AI kompaniyasining bosh ijrochi direktori O'zbekiston prezidenti tomonidan ilgari surilgan tashabbuslarning amalga oshishida ushbu faktorlarni asos sifatida keltirdi. Jan Lim, Being AI kompaniyasining bosh ijrochi direktori. Hanson Robotics kompaniyasining sobiq bosh direktori. Robot Sofiyaning ham muallifi.
very impressed with the very specific and very visionary 5 million sun'iy intellekt yetakchilarini tayyorlash bo'yicha aniq va ulkan maqsaddan juda ta'sirlandim. Menimcha mamlakatning bunday aniq maqsadni qo'yishi juda kamdan kam uchraydigan holat va bu prezidentning O'zbekistonda sun'iy intellektni yangi bosqichga olib chiqishga bo'lgan kayfiyatini ko'rsatadi. Fikrimcha, bu borada allaqachon ko'plab davlatlardan ancha ilgarilab ketgan. Yana bir jihat, mamlakatdagi aholining taxminan 60% yoshlar. Agar ular uchun ta'lim imkoniyatlari va amaliyot dasturlari yaratilsa, o'ylaymanki, tez orada sun'iy intellekt sohasida yetakchilarga aylanishadi. they call it a 10x tool, right? So basically Sun'iy intellektni 10 barobar samara beruvchi vosita deb atashadi. O'zbekistondagi qishloq xo'jaligi, avtomobilsozlik va konchilik kabi an'anaviy sohalarni olaylik. Agar bu tarmoqlarda AI joriy etilsa, ularning mahsuldorligi 10-20 barobarga ortgan holda ancha yuqori daromad keltira boshlaydi. Prezident nutqida tilga olingan barcha jihatlar AI texnologiyalar zanjirining muhim qismlaridir. Infratuzilma, ilovalar, bularning barchasi AI ni keng ko'lamda joriy etish uchun zarur. Bugun prezidentimiz tomonidan nafaqat ta'limga yo'naltirilgan sun'iy intellekt loyihalari amalga oshirilyapti, balki infratuzilmani yaxshilash va xalqaro hamkorlikni yo'lga qo'yish bo'yicha nufuzli kompaniyalar bilan amaliy shartnomalarga erishilmoqda. Ulardan biri AQShning Nvidia kompaniyasi bilan mamlakatimizda superkompyuterlar klasterining tashkil etilishidir. Albatta, bu hammasi emas. Forumda prezident tomonidan yana ko'plab muhim tashabbuslar ilgari surildi. Kelgusi yil AQShning Nvidia kompaniyasi bilan katta superkompyuter klasterini ishga tushiramiz. Ushbu muhim loyihalar mas'uliyatli va xavfsiz sun'iy intellektni joriy etish, mutaxassislar salohiyatini oshirish, O'zbekistonning global texnologiya zanjiriga chuqur integratsiya qilish uchun mustahkam zamin yaratadi. Asosiy maqsadimiz O'zbekistonda nafaqat zamonaviy texnologiyalar iste'molchisi, balki ularni yaratadigan, eksport qiladigan va global miqyosda raqobatlasha oladigan davlatga aylantirish, milliy mahsulotlarimizni xalqaro bozorga yo'naltirish borasida AQShning Kremniy vodiysida milliy transfer ofisini ochib, yoshlarimiz va startap asoschilarini yirik kompaniyalari, investor va akseleratorlar bilan to'g'ridan to'g'ri bog'lash imkoniyatini yaratamiz. Endilikda yoshlarimizni maktabdan tashqari ham sun'iy intellekt bilan ishlash ko'nikmalariga o'rgatamiz. Buning uchun mamlakatimizning barcha hududlaridagi kelajak markazlarida AI maktab dasturi joriy qilinadi. Mamlakatimizda maktablar o'rtasida har yili sun'iy intellekt yo'nalishida eng yaxshi startap g'oyalari bo'yicha tanlov o'tkazish tizimi yo'lga qo'yiladi. Respublikamiz 14 ta hududining har birida g'oliblikni qo'lga kiritgan maktabda eng zamonaviy sun'iy intellekt laboratoriyasi tashkil etiladi. Va g'oyalarni tijoratlashtirish bo'yicha ilg'or kompaniyalar bilan hamkorlik yo'lga qo'yiladi. Sohadagi istiqbolli yoshlarni aniqlash va ularni qo'shimcha rag'batlantirish maqsadida sun'iy intellekt bo'yicha prezident tanlovini tashkil etamiz. Chekka tumanlarimizdan tortib respublika darajasigacha har yili 100 nafar eng iqtidorli yoshlar saralab olinadi. Ular AQSh, Birlashgan Arab Amirliklari, Yevropaning ilg'or texnologik kompaniyalariga stajirovkaga yuboriladi. Keyingi bosqichda oliygohlar uchun ham ushbu amaliyot joriy etiladi. Yuqorida aytilgan maqsadlar uchun $100 million ajratildi hamda bu mablag' katta rejalarimiz ijrosini ta'minlashga yo'naltiriladi. Bugun O'zbekiston axborot texnologiyalari bozorining jozibadorligi, prezidentning xorijiy investorlar bilan ishonchli diplomatiyasi sun'iy intellekt sohasi rivojiga ham o'z ta'sirini ko'rsatyapti. Forumda ishtirok etgan Xitoyning Shanghai Linkwise Data Intelligence kompaniyasi ta'sischisi biz bilan suhbatda $500 million evaziga Qoraqalpog'istonda sun'iy intellekt markazi qurmoqchi ekani, kompaniyaning mamlakatimizga yo'naltiradigan umumiy sarmoyalari hajmi $3,5 milliard ni tashkil etishini aytib o'tdi. Wang Suihue, Shanghai Linkwise Data Intelligence kompaniyasi ta'sischisi. Men janobi oliylarining ilk bor o'tkazilgan birinchi xalqaro sun'iy intellekt forumini muvaffaqiyatli tashkil etganini yuqori baholayman va prezidentning bu yo'nalishni qo'llab-quvvatlayotganiga minnatdorlik bildiraman.
Biz O'zbekistonda sun'iy intellekt infratuzilmasiga 3,5 milliard AQSh dollari miqdorida sarmoya kiritamiz. Birinchi bosqichni kelgusida yakunlaymiz. Uning hajmi qariyb 500 million AQSh dollarini tashkil etadi. Ya'ni taxminan 3 yil ichida 3,5 milliard dollarlik sarmoyani amalga oshiramiz. Kompaniyamizning asosiy vazifasi sizning ma'lumotlaringizni sizga kerakli sun'iy intellektga aylantiramiz. Ya'ni sun'iy intellekt fabrikasi vazifasini bajaramiz. O'z infratuzilmamiz bilan O'zbekiston bozoriga kirib keldik. Bu infratuzilma ham texnologiya, ham dasturiy ta'minotni o'z ichiga oladi. Birinchi shunday markazimizni Qoraqalpog'iston Respublikasida qurishni boshladik va kelasi yilning mart oyigacha ishga tushiriladi. Ushbu sun'iy intellekt infratuzilmasi qurilgach, butun O'zbekiston uchun eng katta foyda shundaki, sun'iy intellekt yaratish jarayoni ko'plab yoshlar uchun juda osonlashadi. Shuningdek, mahalliy universitetlar bilan hamkorlikda sun'iy intellektga oid maxsus kurslar ochamiz. Bu jarayonda ko'plab CI mutaxassislarini yetishtiramiz. Ko'rinadiki, bugun sohani isloh qilish nafaqat poytaxtda, balki mamlakatimizning har bir hududida olib borilyapti. Yana bir katta yangiligi esa Google'ning Gemini generativ AI modeli o'zbek tilida ham ish boshladi. Biz bilan suhbatda kompaniya ta'sischisi bu haqda ta'kidladi. Marina Zunich, Google Cloud kompaniyasining Markaziy Osiyo, Kavkaz, Janubiy Afrika va Isroil davlatining hukumat ishlari va davlat siyosati bo'yicha rahbari. I am incredibly impressed. Forumning tashkil etilishi, muhokamalarning sifati, ishtirokchilarning yuqori darajadagi ekspertligi, shuningdek janob prezidentning shaxsan ishtiroki, bularning barchasi hayratda qoldirdi. Chunki ana shunday omillar muhokamalarni olg'a siljitadi. Mamlakatda AI va bulutli texnologiyalar rivojini tezlashtiradi. O'zbekiston bu yo'lda juda tez ildamlayotgani bilan chin dildan tabriklayman. Menimcha, mamlakatda AI ni rivojlantirish uchun zarur bo'lgan eng to'g'ri qadamlar qo'yilyapti. Google is very happy to contribute with these developments. Google bu jarayonlarga hissa qo'shishdan juda mamnun. Kechadan boshlab Googlening Gemini generativ AI modeli o'zbek tilida ham ishlay boshladi. Umid qilamizki, bu ham innovatsiyalarni, ham AI bilan muloqot imkoniyatlarini yanada rivojlantiradi va mamlakatda bu texnologiyalarni amaliyotga tatbiq etish sur'atini oshiradi. Markaziy Osiyoda o'tkazilgan tadqiqotlar shundan dalolat beradiki, AI dan samarali foydalanish yalpi ichki mahsulot o'sishini yiliga 2-4% ga oshirishi mumkin. Bu juda katta ko'rsatkich. Demak, AI ni joriy etish milliy iqtisodiyotning barcha sohalariga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. O'zbekiston o'z oldiga yana bir katta mintaqada IT hubga aylanishdek ambitsioz vazifani qo'ygan. STS Capital Partners kompaniyasi boshqaruvchi direktori bu maqsadga erishish uchun O'zbekistonda katta imkoniyat borligini ta'kidladi. Vijay Tratkhrai, STS Capital Partners kompaniyasining rahbari. Well, firstly, I'm very delighted to be here. Avvalo, O'zbekistonda ekanligimdan juda xursandman. Bu mening ikkinchi tashrifim. Qaytib kelishimning sababi shundaki, davlat tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlar meni juda ilhomlantirdi. Ayniqsa prezident nutqida e'lon qilingan sun'iy intellekt strategiyasi menda katta taassurot qoldirdi. U yosh avlodni oldinga qadam tashlashga va raqamli iqtisodiyotga jalb qilishga undaydi va bu transformatsiya o'z samarasini beradi hamda turli bizneslar uchun juda muvaffaqiyatli imkoniyatlar yaratadi. Shu sabablarga ko'ra O'zbekiston boshdan kechirayotgan transformatsiyani inobatga olsak, u bugungi kunda mintaqadagi eng tez rivojlanayotgan mamlakatlardan biri deyish mumkin. I think Uzbekistan has the greatest opportunity today to be an IT hub for the entire Central Asia. O'ylaymanki, bugun O'zbekiston butun Markaziy Osiyo uchun IT markaz bo'lish uchun eng katta imkoniyatga ega. Chunki birinchidan buning uchun konsepsiya va kuchli, uzoq muddatli strategiya kerak. Va bu asos, ya'ni sun'iy intellekt asosi, islohotlar va turli tashabbuslarni amalga oshirishga yo'l ochib beradi. Sun'iy intellekt va raqamli infratuzilma birgalikda samaradorlikni optimallashtirishga va iqtisodiyotning tezroq sur'atlarda harakatlanishiga imkon beradi. Biz amalga oshirmoqchi bo'lgan ishlardan biri bu jahon darajasidagi dasturlarni olib kelish. Bular akseleratsiya dasturlari, mentorlik va global darvozalarga chiqish imkoniyati bo'lib, Janubiy Sharqiy Osiyo, Uzoq Sharq yoki Shimoliy Amerika mintaqalari bo'lishi mumkin. O'zbekistonning sun'iy intellekt bo'yicha tanlagan yo'li bugun yoki erta uchun emas, uzoq kelajakni ko'zlagan aniq va tizimli yo'ldir. Prezidentimiz sohani nafaqat mamlakatimiz yoshlari uchun rivojlantirishga, balki bu bo'yicha xalqaro hamkorlikni yo'lga qo'yishda katta tashabbuslarni ham ilgari surgani so'zimiz isboti. Men mamlakatimizda har yili noyabr oyini yoshlar uchun sun'iy intellekt oyligi deb e'lon qilishni taklif qilaman.
Uning doirasida Ipak yo'li sun'iy intellekt forumini o'tkazib borishni ham taklif qilaman. Forum doirasida Amerikalar bilan birgalikda dasturning oraliq natijalarini sarhisob qilib boriladi. Ishonamanki, ushbu tashabbuslar yurtimizning yangi texnologiyalar makoniga aylanishida muhim qadam bo'ladi. Davlatimiz rahbarining sun'iy intellekt sohasidagi siyosatida yoshlarning yuqori daromadli ishga ega bo'lishi, raqobatbardosh kadr sifatida shakllanishi, mamlakatimiz iqtisodiyotini yanada rivojlantirish va sohalar taraqqiyoti hamda insonlarning hayot sifatini yanada yaxshilashga qaratilgan katta maqsadlar mujassam.